Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana kechki sayrga chiqdik. Ulkalarni yerla sug'orilgan. Har xil qurt qumursqalarni kerib yeyishyapti. O'ziga yarasha zavqi bor kurka boqishda ham. Nafaqat kurka, tovuq, parrandalarni. Ona kurtu. Horozlari, jo'jalar bilan. O'lchab ko'rdik taroziga. O'lchab ko'rdik. 4 kilodan ziyod ekan horozlari. Mana tomonga ham borib sayr qilinglar. Shunda bular. Mana ko'rdinglar. Kechki sayrga. Nam bo'lgandan keyin har xil nimalar chiqadi. Hasharotlar yeb yeydi. O'zbekistonda issiq, quyosh, qarang, havo juda zo'r. Yovvoyi tabiat qo'ynida ham sayr qildirish kerak, baribir maza qiladi-da bular. Har xil o'tlar ko'karadi, ular kerak yeydi. Juda ko'radi kurkalar sayr qilishdi. Kurka boqish uncha qiyin emas, katta bo'lgandan keyin ovqatini berib sayr qildirib tursangiz, xudo xolasa bahorga tuxumga kirib ochib jo'jalarni juda zo'r boqadi. Parrandani ko'paytiraversangiz bo'ladi. Har xil tovuqlarni, parrandalarni tuxumini ochib chiqadi 30 kunda bular. Shu maslahatimiz. Kurka boqsanglar bo'ladi. Bu sharoitda yaxshigina biznes kichkina. Videolarimizni kuzatishda davom eting. Kim obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi videolar chiqarib boramiz. Qanday savol bor bo'lsa kommentariyada kutib qolaman.
Mana aziz do'stlar, bex chiqdi, bey deydi. Juda apasini hashorot. Yaqindan video olyapman. Mana shunaqa bo'lgan, burdim ketmon bilan. Mana bolachalar yurtdi. Hozir buni ko'mayveraman. Mana chuqur ichiga. Kurkele iyiydi ligi. Ama sayırdan. Hayt yaptı uyuyu. Kurkelerimiz. Like bas unutmayın. Abone bu koyuylar. Dostlar. Yaş videoda çıkaralım. Sağ ve selamet. Ölüyler. Hammani xonadoni yaxshi kunlar. Biz keldik uyga. Geçtik. Daraz xonadan kirib ketamiz. Ko'rkalarimiz. Ketdik. Ketdik. Sağ bo'linglar aziz do'stlar, hozir yemini beramiz. Katak, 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 katak. Katak. Davay. Mana xonasi. Hozir dam olishga kirishadi buni, yotoq xonasi. Ketdik. Kırgız kemi. Aşkım ne oluyor? Aşkım ne oluyor?